Uyg'urlarning boshiga tushgan narsa o'zbeklarga ham saboq bo'lishi kerakmi yoki yo'q? Bilamiz, hozirgi kunda O'zbekistonga juda ham ko'p Xitoydan fuqarolar kelmoqda, sarmoyalar kiritilmoqda. Bu qanchalar xavfli yoki xavfsiz? Keling, buni videoni oxirida ko'rib chiqamiz. Sizlar bilan hozir Xitoy Uyg'urlarni yerini qanday bosib oldi? Birinchi bo'lib shu haqida gaplashamiz. Uyg'urlar tarixiy jihatdan o'z davlatiga ega bo'lgan xalq. 20-asrda ikki marotaba 1933-yil va 1944-yillarda Sharqiy Turkiston Respublikasini tuzishgan. Lekin Xitoy armiyasi 1949-yilda hududni bosib olgan. O'sha paytda Xitoy o'sha hududga ko'plab sarmoya kiritib, infratuzilmani rivojlantirdi, ish o'rinlarini yaratdi va Uyg'urlarni iqtisodiy bog'liqlikda ushlab turdi. Shu bilan birga Xitoy hukumatni bu hududga Han millatiga mansub xitoyliklarni joylashtira boshladi. Oqibatda Uyg'urlar o'z yurtida begonalarga aylanib qoldi. Bugungi kunda Uyg'urlar o'z yurtida mustaqil yashay olmaydi. Xitoy hukumati ularni terrorchi deb e'lon qilgan. Minglab odamlarni majburiy mehnat lagerlariga jo'natgan. Bu lagerlarda Uyg'urlarni milliy va diniy e'tiqodidan voz kechishga majburlashadi. Xitoyning eng katta strategiyasi bu nima, bilasizmi? Bu qarz tuzog'i. Katta qarz berib, keyinchalik ularni yerlarini istaydi. Shri Lanka, Pokiston va Afrika bunga yaqqol misol. Xo'p, endi O'zbekiston haqida gapirsak. O'zbekistonga Xitoydan ishchilar kelmoqda, sarmoyalar kiritilmoqda. Ko'chalarimizda Xitoy fuqarolarini ko'rish oddiy holga aylanib bormoqda. Albatta, bu bir tomondan yaxshi, chunki yangi ish o'rinlari ochiladi, davlatga sarmoya kiritiladi, infratuzilma yaxshilanadi. Lekin bu sizga nimadirlarnidir eslatib yubormayaptimi? Keling, buni Afrika misolida ko'rib chiqamiz. Xitoy kompaniyalari keladi, investitsiya qiladi, lekin keyinchalik u davlatning iqtisodiy siyosatiga ham ta'sir o'tkazadi. Afrikada Xitoy o'z loyihalarini boshlaganda ular nafaqat ishchilarni olib keldi, balki o'z madaniyatini ham tarqatdi. Shu sababli ayrim mamlakatlarda Xitoy ta'siri juda ham kuchayib ketdi. Biz o'z yerimizda o'zbeklar hukmron bo'lishini, ish o'rinlarini o'zbeklarga berilishini va iqtisodiyotimizni mustaqil boshqarishni xohlaymiz. Hozirgi kunda xitoyliklar O'zbekistonda yerlar, uylar, magazinlar, hattoki mashina avtoturargohlarni ham sotib olishmoqda. Xitoyliklarning O'zbekistonda ko'payib ketishi bu xavflimi yoki yo'q? Albatta, tarix tomonidan qaraydigan bo'lsak, bu xavfli va bunga bir nechta dalillar bor.